Assalamu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Men Amerikadan doktor Mehmet deyman. Men bugun shu kalsiyninki sog'lomlikdagi roli degan temada qisqacha bir leksiya so'zlab o'tmoqchi. Men bu leksiyada shu kalsiyninki muhimligi va o'xshamagan yoshda kalsiy kam bo'lgan vaqtida qandaq alomatlar ko'rildiganligi va qandaq qilib kalsiy kamlikniki oldini olish to'g'risida qisqacha bir tushuncha berib o'tmoqchi. Tövəndə diqqətinizlər şu leksiyanın təfsilatında bo'lsin. Kalsiy odam badanida kam bo'lsa bo'lmaydigan mineral moddalarning biri bo'lib, u bizning sog'lomligimizda nihoyatda muhim rol o'ynaydi. Kalsiy sunak va tishning sog'lom bo'lishini kafolatga ega qilishda, qon uyushda, muskullarning normal funksiyasini saqlashda, normal yurak ritmi va nervi iqtidorini tangshashda nihoyatda muhim rol o'ynaydi. Bedenning yetarli kalsiyga erishishi uchun bizningki tarkibida kalsiy va vitamin D mo'l bo'lgan yemakliklarni iste'mol qilishimizdan boshqa eng muhimi bizningki quyosh nuri bilan yetarli uchrashishimiz nihoyatda zarur. Undaq bo'lmagan vaqtida bizda osonla kalsiy kamlik kelib chiqishi mumkin. Badanimizda kalsiy kam bo'lgan vaqtida yoki badanimizdagi kalsiyning miqdori normaldan töven bo'lgan vaqtida o'xshamagan yoshdagi kishilarda o'xshamagan kasal alomatlari ko'rilishi mumkin. Men tövəndə shu o'xshamagan yoshdagi kishilarda ko'riladigan kalsiy kamliklarninki alomatlari to'g'risida tafsili to'xtalib o'taman. Yeni tug'ilgan bovaqlarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida qandaq alomatlar ko'rildi degan vaqtida yeni tug'ilgan bovaqlarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida ko'riladigan alomatlar dastlabda ancha aniq bo'lmaydi. O'xshamagan bovaqlar orasida farqlarmi biroz cho'ng bo'ladi. Ham shundaqla to'g'ri hukm chiqarish shu bola bovaq yana qancha kichik bo'lsa, uningga to'g'ri hukm chiqarish shuncha qiyin bo'ldi. Shundaqdimi ko'pincha bovaqlarda tövəndagidek alomatlar ko'rilishi mumkin. Birinchisi tutqoqlik kasal qo'zg'alish. Hamda bu tutqoqlik kasal degan vaqtida bu yolg'iz kalsiy kamlikda emas, boshqa kasallardami ko'rilganligi uchun buningga qarab lakinza damalliqqa kalsiy kamkan deb hukm chiqarish qiyin. Men yuqorida o'tgandagidek bo'libmi bu yig'ilgan vaqtida, ya'ni bovaq yig'ilgan vaqtida tiliqib qilish yoki ovoz yo'qolib ketish ahvollari ko'rilishi mumkin. Bu yoshda kichik bo'lgan bovaqlarda eng ko'p ko'riladigan bir ahvol. Ikkinchisi atrofdagi muhitga bo'lgan inkosi to'van bo'lish. Ya'ni mayli ovoz yoki muzika boshqa atrofda yuz bergan inkoslarga uncha sezgur emas yoki tez inkos qaytarmaydigan ahvollar bo'lishi mumkin. Uchinchisi o'ng'ay cho'ch, ya'ni azroqla bir ovoz yoki hatto hech qanday ovoz yoki boshqa ahvol bo'lmagan vaqtida bola ushtumda cho'chib ketadigan ahvollar yuz berishi mumkin. To'rtinchisi badani yoki muskullari tortishib qilish yoki titrash ahvollari ko'rilishi mumkin. Beshinchisi ofisni yaxshi emmaslik yoki ishni yaxshi bo'lmaslik bo'lishi mumkin. Bu ofisni yaxshi emmaslikmi, ya'ni badanningki mag'dursizligi, kuchsizligidanmi bo'lishi mumkin. Chunki mag'dur bo'lmaganda, kuch bo'lmagan vaqtida bola
oppisini azroq emiblarkansa yerib qilishi ya'ni mushu ig'izning atrofidagi sho'raydigan muskullar oson yerib qilib yaxshi emmaslik kelib chiqishi mumkin. Oltinchisi badani boshqa normal buvoqlardan ojiz bo'lishi mumkin. Bular mushu yangi tug'ilgan buvoqlarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida ko'riladigan ahvollar bo'lib, bu ahvollarning hammasi bir bolada ko'rilishi notayin, ya'ni ba'zi bolalarda bu ahvollarning bir qismi ko'rilsa, yana boshqalarda boshqa ahvollar ko'rilishi mumkin. Bu vaqtninki barbara cho'ng bo'lishiga ergishib, agar kalsiy kamlik vaqtida to'liqlanmasa, bu alomatlar ig'irlashib, ro'shanlashib menishi mumkin. Vaqtida diagnoz qo'yish biroz osonga to'xtaydi, lekin dastlabida bu alomatlar uncha tipik bo'lmaganligi uchun aniq diagnoz qo'yish biroz qiyin bo'lishi mumkin. Shunglashqa agarda bundaq ahvollar ko'rilgan vaqtida ota-ona nihoyatda sezgir bo'lib, uni darhol doktorxonaga olib borib tekshirtgan vaqtida kalsiy kamlikmi yo emasmi, uningga diagnoz qo'yish biroz oson. Endi faqatla shu alomatlarga qarab diagnoz qo'yish to'g'ri kelgan vaqtida ota-onaninki shu bu vaqtda ko'rilgan yuqorqi alomatlarga qancha sezgir bo'lgan vaqtida bu kalsiy kamlikni o'ngshaydigan, ya'ni to'liqlaydigan fursatmi shuncha tiz bo'lishi mumkin. Bu shu ota-onaninki sezgirligiga bog'liq. Mening bu leksiyani so'zlashimdan asos maqsadmi shu buvoqlarda kalsiy kamlik bo'lgan vaqtida biz uni qancha baldur bayqasak, uni shuncha baldur bitirab qila olamiz. Anandan keyingi shu yuz berish ehtimoli bo'lgan ba'zi yomon oqibatlardan vaqtida saqlanib, bu vaqtninki sog'lom o'sib yetilishiga kapolatlik qila olishimiz mumkin. Endi bu kichik bolalarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida qandaq alomatlar ko'rildi degan vaqtida kichik bolalarninki kalsiy kamlikninki alomatlarini kuzatish buvoqlarga nisbatan biroz oson. Uningda ko'riladigan alomatlar birinchisi shu buvoqlardagiga o'xshashla shu tutqoqlik kasal qo'zg'alishi bo'libmi, bola yig'laganda teliqib qilish yoki ovoz yo'qolib ketishi mumkin. Ikkinchisi atrofdagi muhitga bo'lgan inkosi to'van bo'lishi mumkin. Bular shu buvoqlarga nisbatan texmi aniq bo'lganligi uchun kuzatishmi biroz oson. Uchinchisi badani boshqa normal bolalarga nisbatan ojiz bo'lishi mumkin. To'rtinchisi badani yoki muskullari tortishib qilishi yoki titrishi mumkin. Beshinchisi ishda yaxshi bo'lmasligi, oson yondirishi va ish surishi mumkin. Oltinchisi sezgirligi yuqori bo'lishi, o'ng'ay cho'chish, oson qo'rqish, to'la yomon tush ko'rish, ya'ni qabatliq tush ko'rishlar mumkin. Shu 3-4 yoshlik, 5-6 yoshlik bolalarda ko'p ko'riladigan alomatlarniki birisi. Yettinchisi sumakning yetilishi, osti bo'lishi, yana sumak vaqtda qetishmasligi bo'libmi bak shu 8-da deyilgandagidek bosh so'nkininki ustidagi bo'shliq vaqtida putmasligi yoki kechikib bitishi shu beshimizning ustida bola tug'ilgan vaqtida mavjud bo'lgan shu yumshoq to'shikcha vaqtida bitmasligi yoki kechikib ketishi shu kalsiy kamlikninki tipik ifodalari hisoblanadi. Anandan keyin bola 2 yoshdan eshib minish boshlangan vaqtida agar kalsiy kam bo'lgan vaqtida shu putninki so'ngakki normal taraqqiy qilolmay g'alitilik paydo bo'lishi bo'libmi bak X put deymiz yoki O shaklli put deymiz. Ya'ni X put deganimiz ikki tizni bir yerga kelgan vaqtida tizning yuqori va tuvan tarafi ikki tarafga nim qilish. Andan keyin O tipliq put degan vaqtida bola
o'ri turgan vaqtida tizini bir yerga akilamaslik, ya'ni g'ushqi bilan yuqori tarafi bir tutishib, o'ttiri tizvoyi ettirib ikki tarafga kengayib ketish orqali u shakl chiqish. Bular shu bolalarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida, bular 4-5 yoshlarga borgan vaqtida bu xil alomat tipik ifodalanadi. Anandan keyin menish va boshqa harakatlar, ya'ni 9-si menish va boshqa harakatlar boshqa bolalardan xilli kim bo'lish, 10-si pochaq so'ngaki g'alati yetilish, ya'ni men yuqorida aytganimdek X va O tipdagi shu pochaq yetilib qolish. Bularning hammasi shu kichik bolalarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida ko'riladigan tipik alomatlar bo'lib, men yuqorida o'tgandekmi, bularning hammasi bir balada ko'rilishi natayin o'xshamagan bolalarda o'xshamagan alomatlar ifodalanishi mumkin, lekin bu umuman qilib aytgan vaqtida shu bolalarda shu 1-2 yoshdan boshlab hatto 5-6 yoshlargacha bo'lgan bolalarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida ko'riladigan tipik alomatlar. Unda vaqtda bu cho'nglarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida qandaq alomatlar ko'rildi degan vaqtida birinchisi put qo'li va ig'izninki atrofi qo'lishish yoki cho'mili mangandek g'alati sizim paydo bo'lish. Bu shu cho'nglarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida ko'p uchraydigan alomatlarning biri. Ikkinchisi put qo'li va ig'izning atrofidagi muskullar o'zligidan tortishib qilish yoki yig'ilib olish, titrash, tutqoqliq kasalga o'xshash kasal qo'zg'alish, ya'ni tutqoqliq. Ba'zida hatto ig'izlardan ko'p kiyinish degandek ashunday bir xil tutqoqliq kasalga o'xshash ahvol ko'rilish. Uchinchisi kayfiyati tuvan bo'lish, ro'yi tushkun bo'lish, biror ishlar uchun oson chechilib ketish. To'rtinchisi esida saqlash qobiliyati tuvanlab ketish, bir narsani oson esida saqlayolmaslik. Beshinchisi g'ayri sizimlar paydo bo'lish, xiyolchan bo'lib qolish. Oltinchisi badan ojiz bo'lish, ig'irlig'ini yo'qotish, ya'ni badan ig'irlig'i masalan alayda bir o'riqlash uchun harakat qilmagan bo'lsa-mu, biroq ushtum tut ig'irlig'i tuvanlab ketish. Yettinchisi ost xarakterlik ichki surilish yoki oson ichki surilish. 8-si so'ngak bo'shab ketish yoki so'ngak oson sunib ketish. 9-si so'ngak sunib ketgandan keyin tutish osti bo'lish, ya'ni so'ngak zaxmlangandan keyin vaqtida asliga kelmaslik. 10-si put qo'llari yoki badandagi so'ngak og'rish, beshi og'rish, teri qurg'oq bo'lish. Mana bular bu cho'nglarda kalsiy kam bo'lgan vaqtida ko'riladigan alomatlar bo'lib, bularningki ba'zilari uncha tipik emas, ba'zilari masalan so'ngakning ojiz bo'lish, so'ngak sunish degandek bular tipik bo'lsa-mu, ba'zi alomatlar tipik emas. Shunlashqa bu alomatlar ko'rilgan vaqtida shu kalsiy kamlikninki ehtimoli bormi yo'qmi deb bu masalaga bir xil jiddiy qaragan vaqtida, sezgur qaragan vaqtida anandan keyin doktorxonaga berib bu qon tekshirish ilib borsak, kalsiy kamlik yoki kamlik emaslik aniqlar chiqadi. Lekin bu yerdagi muhim bo'lgan masala bizningki bu alomatlarga bo'lgan sezgurligimiz. Ya'ni buni biz to'nigan vaqtimizda, bilgan vaqtimizda uningga jiddiy qarashimiz, kalsiy kamlik to'g'risida tekshirish ilib berishimiz mumkin. Agar bu masalani to'nimasak yoki uningga jiddiy qaramasak, boshqa jihatlardan o'ylab ba'zi tadbirlarni ilishimiz mumkin. Agar lekin buningga hamda kalsiy kamlikka jiddiy qaramay, bu jihatda tekshirish ilib bormasak, bu kasalninki bu ahvollarni keltirib chiqargan negizlik sababga qarab davolash, bir taraf qilish ilib bormaganligimiz uchun kalsiy kamlik osonlikcha o'ng'isholmaydi. Bu alomatlarni davom qilishi mumkin. Shunlashqa bu kalsiy kamlikninki shu alomatlarini yaxshi tushunsak, bilsak, agar bizda shu xil alomatlar ko'rilgan vaqtida
dərhal şu kalsiy kamlik esimizə kelishi mümkün. Doktorxanaga berib tekşürtüp diagnoz aniq bolgandan keyin şunun qarab tədbirlərni ilişimiz mümkün. Undaqda bu kalsiy kamlikni kalsiy kamlikka nima sabab bo'ldi yoki qandaq sababdan badanda kalsiy kamlik kelib chiqadi degan vaqtida albatta o'xshamagan yoshdagi kishilarda ba'zi farqlar bo'lishi mumkin. Shundaqdimi bu kalsiy kamlikning sabablarini men tövandagi taraflarga yig'inchoqlab chiqdim. Birinchisi yemaklik orqali ega bo'lgan kalsiy yoki vitamin D yetarlik bo'lmaslik. Yani kalsiy yoki vitamin D mol yemekliklarni yeterlik iste'mol qilmaslik. İkincisi, ig'roq bo'lgan vaqtida, ya'ni ayollar homila bo'lgan vaqtida yoki bola emitayotgan ayollar vaqtida yetarlik kalsiyga ega bo'lmaslik. Ya'ni biz normalda ma'lum miqdorda kalsiyga ehtiyojli bo'lsak, bu ayollar ig'roq yoki homila bo'lgan vaqtida şu normalda ihtiyaç bo'lgan kalsiydan ustiga yana qo'shilib, uningdan ko'proq kalsiyga ehtiyojli bo'lganlik uchun bu ig'roq yoki homila bo'lgan ayollar, bola emitayotgan ayollar normalda iste'mol qilgan kalsiydan ortiq kalsiyga iste'mol qilishga, ortiq kalsiy iste'mol qilishga to'g'ri keldi. Shunlashqa bundaq ayollar alohida diqqat qilib, kalsiy to'liqlashga alohida e'tibor berishi kerak. Sutdagi kalsiy miqdori mushu agarda mushu kalsiyni to'liqlashga yetarli ahamiyat bermagan vaqtida sutdagi kalsiy miqdori tuvan bo'lib, bu vaqtni yetarli kalsiy bilan ta'minlanmasligi şu sebepten kalsiy kamlik kelib chiqishi mumkin. Üçüncüsü, yeni tug'ilgan bobaqqa vaqtida beliq miyi yoki boshqa kalsiy mol yemekliklarni bermaslik, bolani op sütü bilan emitmay, süt parşuki bilan biqish ham bergan sütda kalsiy yetarli bo'lmaslik. Shundaqla bolaga berilgan shu qo'shimcha yemeklik vaqtida yeterlik bo'lmaslik. Beşincisi, anandan keyin kun nuri bilan uchrashish yeterlik bo'lmaslik. Oltinchisi, qayta yoki ost xarakterlik qonsizlanish, ya'ni badan zaxm bo'lib, qon chiqib ketish, bo'libmi ayollardagi hayz miqdorining ko'p bo'lishi yoki ko'p bola tug'ish sababidan ko'p qatim qansizlanishi, ya'ni qon yo'qotishi, qon chiqishi, ko'p miqdorda kalsiy yo'qab ketishni keltirib chiqadigan bo'lib, vaqtida to'liqlanmaslik. Bu yo'qolgan kalsiylar vaqtida to'liqlanmaslik. Yettinchisi bo'lsa, 3 oydagi ma'lum kasalliklar tufaylidan yemeklikdagi kalsiyni to'liq qabul qilolmaslik. Ya'ni garchi yemeklikda to'liq yetarli kalsiy bo'lsa-mu, lekin 3 oydagi kasalliklar tufaylidan badanimiz o yemeklikdagi kalsiyni yaxshi qabul qilolmaslik. Bular shu kalsiy kamlikninki asosliq sabablar bo'lib, undan boshqa yana boshqa sabablarmi bor? Men keyingi nimada yana so'zlayman. Yuqorqi muhim sabablardan boshqa anandan keyin yana ba'zi kam uchraydigan sabablar bo'lib, ularning birisi shu qalqonsimon yondosh bezining iqtidori tuvan bo'lish tufaylidan keraklik bo'lgan ba'zi hormonlar to'liq ishlab chiqarilmay qondagi kalsiy miqdoriga ta'sir ko'rsatish, bu yuqorqi sabablardek undaq ko'p uchurmasimi, lekin ba'zi kishilarda bu xil ahvollar bo'ladi. 9-si böbrek ya oshqozon osti bezida ma'lum kasalliklarninki bo'lganligi sababidan, 10-si bo'lsa qondagi magniy tuvan bo'lganda odam ko'p miqdorda aroq ichganda yoki ba'zi bir ozuqliq yetishmaslik kasaliga giribtor bo'lgan vaqtida qondagi magniy tövəllash bo'lib, kalsiyning qondagi miqdoriga bevosita ta'sir ko'rsatishi mumkin. 11-si ba'zi oshqozon kasalininki dorilari va ba'zi sudik mang'uzdigan dorilarni uzun muddat iste'mol qilgan vaqtidami qondagi kalsiyning miqdoriga ta'sir ko'rsatishi mumkin. 12-si qondagi
fosfor kislotasi tuzlari ko'p bo'lgan vaqtida odam ko'p miqdorda kola ichganda kola ichimliklarni iste'mol qilgan vaqtida qondagi fosfor kislotasi tuzlarningki miqdori ko'payib kalsiyning miqdoriga ta'sir ko'rsatishi mumkin. 13-si bo'lsa, qalqonsimon bez rakiga giribdor bo'lgan vaqtida odam badanidagi kalsiymi tövan bo'lishi mumkin. 14-si ost xarakterlik jigar kasalligiga giribdor bo'lgan vaqtida kalsiy miqdori ta'sirga uchrashi mumkin. Bular men yuqorida deb o'tgandagidek yuqoridagi sabablarda ko'p uchraydigan sabab bo'lmasimi, lekin bu sabablarmi bizningki qondagi kalsiyning miqdoriga bevosita ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan sabablar. Albatta bu sabablarni aniqlab chiqish doktorninki mas'uliyati, lekin biz da mushundaq ahvollar ko'rilgan vaqtida bizniki bu masalaninki texmi aniq qilishimiz uchun doktorga vaqtida berib tekshirtirishimiz bizniki mas'uliyatimiz. Mayli oldingi batki 7 sabab bo'lsin va keyingi 7 sabab, jami 14 sabab bo'lsin, bularning hammasi bizningki badanimizdagi kalsiyninki normalligida muhim bo'lgan sabablar bo'lib, mushu sabablardan birisi yoki bir nechasi bo'lgan vaqtida bizda osonlikcha kalsiy kamlik kelib chiqishi mumkin. Undaqda bu qandaq qilgan vaqtida kalsiy kamlikninki oldini olg'ili bo'ldi degan vaqtida tövəndəki bir nechta taraflarga diqqat qilishimiz nihoyatda muhim. Hamda bu kalsiy kamlik bo'lgan vaqtida qandaq alomatlar kelib chiqadiganligini men tafsili deb o'tdim. Hamda eng muhim bo'lgani biz qandaq qilib mush badanda kalsiy kamlikninki oldini olish yoki kalsiy kamlikning kelib chiqishidan saqlanib, kalsiy kamlik paydo qilgan alomatlardan saqlanish orqali o'zimizniki badanimizniki sog'lomligiga kafolat qilish bu nihoyatda muhim. Buninglik uchun birinchisi kalsiy va vitamin D mo'l bo'lgan yemakliklarni yetarli iste'mol qilish nihoyatda zarur. Hamda biz davomli normal so'zlagan vaqtida sog'lom oziqlanish deymiz. Shu sog'lom oziqlanish degan vaqtida shu badanga keraklik bo'lgan mayli oziqlik moddalar bo'lsin, ya'ni energiya bilan ta'minlaydigan oziqlik moddalarni muvofiq iste'mol qilish bo'lsin yoki badanni energiya bilan ta'minlamaydigan, ammo badanning sog'lomligida, ya'ni badandagi har qaysi a'zolarning funksiyasining normal davomlashishi uchun zarur bo'lgan shu mayli vitamin moddalari yoki mineral moddalar bo'lsin, mushuni badanning ehtiyojiga qarab yetarli iste'mol qilish shu sog'lom oziqlanish doirasiga kiradigan bir uqum bo'lib, bu shu kalsiy, vitamin D mo'l bo'lgan yemakliklarni iste'mol qilishmi shu sog'lom yemakliklarni iste'mol qilish doirasiga kirdi. Ikkinchisi ig'ir oyoq bo'lgan vaqtida, bola emitayotgan vaqtida ayollar vaqtida yetarli kalsiyga ega bo'lish, yemaklikdagi kalsiy yetarli bo'lmagan vaqtida yoki har xil sabablar tufaylidan shu oziqlikdan yetarli kalsiyga erisholmaydigan ahvol bo'lgan vaqtida kalsiy shu dorilarni iste'mol qilish zarur. Uchinchisi bovaqlarga vaqtida biliq miyi qatorliqlarni berish, bu bovaqlarninki kalsiy kamlikning oldini olishda bak zarur. To'rtinchisi kichik bolalarga kalsiy va vitamin D mo'l yemakliklarni berish kerak. Beshinchisi kun nuri bilan yetarli uchrashish kerak. Oltinchisi badanning kalsiyni qabul qilishiga ta'sir ko'rsatadigan yuqorida men deb o'tgan har qanday kasalliklar bo'lgan vaqt bo'lsa, uni vaqtida davolash kerak. Yettinchisi qayta yoki ost xarakterlik qonsizlangan vaqtida bo'libmi ko'p bola tuqqan yoki hayz miqdori ko'p bo'lgan ayollar kalsiyni vaqtida to'liqlashga alohida ahamiyat berish kerak. Sakkizinchisi
kola degandagidek shunday ichimliklarni ko'p miqdorda iste'mol qilmaslik yoki faqat iste'mol qilmaslik kerak. U ichimliklarninki badanga bo'lgan foydasidan ziyni ko'p. Ularning ziynidan birisi shu badandagi kalsiy miqdorini tuvallatilishi mumkin. Shunglashqa kola ichimliklarni ko'p iste'mol qilmaslik yoki iste'mol qilmaslik kalsiy kamlikning oldini olishdimi alohida muhim. Mana bular shu bizniki badanniki kalsiy kamlikdan saqlanishda muhim bo'lgan tadbirlar bo'lib, agar biz bularga diqqat qilsak, badanimizda kalsiy kamlikning oldini ola olamiz. Hamda oxirida men qo'shimcha qilib o'tadiganim shu qandoq yemekliklarda kalsiy mo'l bo'ldi, qandoq yemekliklarni iste'mol qilgan vaqtida biz uning sirtida alohida kalsiy dorilarini iste'mol qilishimizga hojat qolmaydi degan vaqtida bu yemekliklar bir alohida qimmat bo'lgan, alohida kam uchraydigan yemekliklar emas. Bular hammasi biz normal turmushimizda ega bo'lish ehtimolimiz tamoman bo'lgan yemekliklar. Shunglashqa bu kalsiy kamlikninki oldini olishda eng muhim bo'lgani shu tomoq tanlamaslik, anandan keyin shu kalsiy mo'l bo'lgan yetarliklarni to'liq iste'mol qilish. Shu orqali badanniki kalsiy bo'lgan ehtiyojini qondira olsak, bizning uning sirtida dori iste'mol qilishga ehtiyojimiz qolmaydi. Ularninki ichida eng muhim bo'lgani, ya'ni biz kundalik turmushda iste'mol qilish imkoniyatimiz bo'lgani sut va sutdan ishlab chiqarilgan har xil mahsulotlar, masalan, qitiq, qaymoq qatorliq barliq sut mahsulotlari. Bu kalsiy eng mo'l bo'lgan yemekliklarniki birisi, ikkinchisi tuxum va biliq. Bo'libmi salmon biliqi, bumi shu kalsiy miqdori yuqori bo'lgan yemeklik. Uchinchisi mig'iz, yong'oq qatorliq qattiq postliq quruq yelimishlar. Buningdimi shu kalsiy miqdori yuqori. Buni har kunlikida bu yemekliklarni har kunlikida ko'p miqdorda iste'mol qilishimiz zarur emas. Eng muhimi har kuni az-azdan bo'lsa-mu izchil iste'mol qilib turishimiz bizning sog'lomligimizda muhim. To'rtinchisi purchoq va barliq purchoq mahsulotlari. Oltinchisi palak qatorliq ko'pincha ko'ktatlar. Oltinchisi urik qatorliq ko'pincha yelimishlar. Ishonamanki, bularning ko'pinchisi biz Uyg'urlarningki turmush odatida iste'mol qilishga odatlangan yemekliklar bo'lib, bularni biz normal iste'mol qilib borsak, osonlikcha kalsiy kamlik kelib chiqmaydi. Bu kalsiyninki sog'lomlikdagi roli to'g'risidagi bu leksiyani mishada oxirlashtirmoqchi. Hammanglarninki diqqat berganinglarga ko'pdan ko'p rahmat. Oxirida ta'kidlab o'tadiganim, bu kalsiy haqiqatan hammamizningki salomatligi uchun muhim bo'lgan. Mayli biz kichik buvoqlarimiz bo'lsin, mayli bizning kichik buvoqlarimiz bo'lsin, o'smirlarimiz bo'lsin yoki balog'atga yetganlar bo'lsin, hatto yashangan qiyirlar bo'lsin, bu kalsiy hammamizning sog'lomligida alohida muhim bo'lgani uchun bizningki bu kalsiy to'g'risidagi savodlarga ega bo'lishimiz o'zimizningki sog'lomligimizga kafolat qilishda muhim. Hammanglarninki bu leksiyani qayta anglab, bu kalsiyninki muhimligi to'g'risidagi, ya'ni kalsiy kamlikning alomatlari va kalsiyni to'liqlashninki muhimligini tushunib yetishinglarni va shu orqali o'zinglarninki salomatlikka kafolat qilishinglarni umid qilaman. Xayr xo'sh, hammamizga Alloh salomatlik ato qilsin. Ko'rishguncha omon bo'linglar.